Abdulla Qahhor, Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida menejment fakulteti talabasi Hamroyeva Sabina Ismoil qizi. O'g'ri. Otning o'limi, itning bayrami. O'tmishdan. Kampir to'y qorong'isida xamir qilgani turib, ho'kizidan xabar oldi. Ho'kiz yo'q. O'g'il ko'cha tomondan teshilgan. Dehqonning uyi kuysa kuysin, ho'kizi yo'qolmasin. Bir qop somon, 10-15 ta xoda, bir arava qamish uy. Ho'kiz topish uchun necha zamonlar qozonni suvga tashlab qo'yish kerak bo'ladi. Odamlar dod ovoziga o'rganib qolgan. Birovni eri uradi, birovni uyi xatga tushadi. Ammo kampirning dodiga odam tez to'plandi. Qobil bobo yalang bosh, yalang oyoq, yaltakchan og'il eshik yonida turib dag'dagʼ titraydi. Tizzalari bukilib ketadi. Ko'zlari kichkina teshikdan ho'kiz sig'ishiga, aql ishonmasligi to'g'risida kishilarga gap ma'qullaydi. Qobil boboning qo'shnisi burunsiz Ellikboshi kirdi. U o'g'ilga kirib teshikni, ho'kiz bog'langan ustuni diqqat bilan ko'zdan kechirdi. Negadir ustuni qimirlatib ham ko'rdi. So'ngra Qobil boboni chaqirdi va past tovush bilan dedi: "Ho'kizing hech qayoqqa ketmaydi, topiladi." Uning o'g'ilga kirib qilgan taftishi Qobil boboga bir umid bag'ishlagan edi. Bu so'z haddan ziyod sevintirdi. Chol yig'lab yubordi. Xudo xayr bersin, ola ho'kiz edi. Odamlar o'g'ri devorni qachon va qanday asbob bilan teshgani, ho'kizni qaysi tomondan olib ketgani, uni qaysi bozorda sotishi mumkin ekanligi to'g'risida bahslasha tarqaldi. Og'ir bosildi. Qobil boboning kampiri yig'idan to'xtab, Ellikboshini duo qila ketdi. Ellikboshi o'g'ri teshgan yerni yana bir ko'rdi. Qobil bobo qo'l qovushtirib uning ketidan yurar va yig'lar edi. Yig'lama deyman. Ho'kizing oq poshsho qo'l ostidan chiqib ketmagan bo'lsa, topiladi. Ellikboshi ho'kizni juda naqd qilib qo'ydi. Go'yo u ko'chaga chiqsa bas, ho'kiz topiladi. Bu xudoga laqat. U shunchalik qilgandan keyin bir nima berish lozimda. Tekinga mushuk oftobga chiqmaydi. Bu odam Ellikboshi bo'lish uchun ozmuncha pul sochganmi? Mingboshining bir o'ziga 700 bog' beda, bir to'y bergani ma'qul. Podshohlikdan oylik yemasa, Qobil bobo ham yonini qoqishtirib, borini Ellikboshiga berdi. Yana qancha duo qildi. Ellikboshi beto'xtov Aminga xabar qilmoqchi bo'lib chiqib ketdi. Kechqurun Qobil bobo Aminning oldiga boradigan bo'ldi. Quruq boshi og'iz aytadi. Aminga qancha pul olib borsa bo'ladi. Berganga bitta ham ko'p, olganga 10 ta ham oz. Chol kampir kengashib shunday qarorga keldi. Bu chiqim oxirgi, ho'kizni bo'ynidan bog'lab beradigan chiqim. Shuning uchun pulning yuziga qarash aqldan emas. Qobil bobo ro'para bo'lganda Amin og'zini ochmasdan qattiq tekirdi. Keyin baqbaqasini ostirib kuldi. "Ha, sigir yo'qoldimi?" "Yo'q, sigir emas. Ho'kiz, ola ho'kiz edi." "Ho'kizmi? Ho'kiz ekanda. Ola ho'kiz? Tavba. Bor yo'g'im shu bitta ho'kiz edi." Amin chalog'ini ikkinchi bo'g'inigacha burniga tiqib kuldi. "Yo'qolmasdan ilgari bormidi? Qanday ho'kiz edi?" "Ola ho'kiz." "Yaxshi ho'kizmidi, yomon ho'kizmidi?" "Qo'shma hali. Yaxshi ho'kiz birovga taglasa ketaveradimi? Bisotimda hech narsa yo'q. O'zi qaytib kelmasmikan? Birov olib ketsa qaytib kelaver, deb qo'yilmagan ekanda. Nega yig'lanadi? Yig'lanmasin." Qobil bobo yerga qarab tek qoldi. "Qidirtirsakmikan, dedi Amin chinchalog'ini etigining ostiga artib. "Suyunchisi nima bo'ladi? Suyunchidan chashna olib kelinmadimi?" Aminning bu gapi Qobil boboga "Ma ho'kizing" deganday bo'lib ketdi. "Kam bo'lmang", dedi pulni uzatib. "Yana xizmatingizdaman. Men beto'xtov pristavga xabar beraman. O'zi chaqirtiradi." Bir hafta o'tdi. Bu bir hafta ichida kampir duoning zo'r bilan qulf ochadigan azim xonimga Obdustargondan qidirgan qatnab yarim qopchiyda 3 yilpish tovoq jo'xori, 2 kalava ip eltdi. Ammo ish chiqmadi. 8-kuni Qobil bobo yana Aminning oldiga bordi. Aminning tepa sochi tikka bo'ldi. "Ha, ho'kizni o'ylariga eltib berilsinmi? Axir borilsin, arz qilsin-da. Fuqaroning arzga borishi arbobning izzati bo'ladi." Qobil bobo yer do'stlari bilan kengashdi.
Pristavga puldan boshqa nima olib borsa bo'ladi? Ma'lum bo'ldiki, uni begim deguncha kishining beli sinar ekan. 3 ta tovuq, garchi biri ko'p bo'lsa ham, Qobil boboning o'zidan chiqdi. 100 ta tuxumni qo'ni-qo'shni, yor birodarlar o'zi yig'ib berdi. Ammo bu tortiq bilan Tilmochdan nari o'tib bo'lmadi. Tilmoch tortiqni oldi va beto'xtov pristavga yaxshilab tushuntirishni va'da qildi. Cholning butun bo'g'inlari bo'shashib ketdi. Keyin toqishdi. Ammo go'rda bir narsa deya oladimi? O'ynashmagil arbob bilan, seni urar har bob bilan. Yaxshilab tushuntirilgan. Pristav bitta kulagir, bitta farangi tovuq, 30 so'm pulni olgandan keyin Qobil boboning baxtiga beto'xtov hokimga xabar beraman demasdan Aminga bor deb qo'ya qoldi. Amin Ellikboshiga borolsin dedi. Gumoningizni ayting bo'lmasa, dedi Ellikboshi tajang bo'lib. Kim olganini bilmasam, avliyo bo'lmasam, olgan odam allaqachon so'yib saranjomladi-da. Uzoq demasangiz, erinmasangiz, ko'nchilikka borib terilarini bir qarab chiqing. Ammo terisi ko'nchilikka tushgan bo'lsa, allaqachon charim bo'ldi. Xudo biladi, kavush bo'lib bozorga chiqdimi? Endi bizga juda qiyin bo'ldi-da, peshonam sho'r bo'lmasa, dedi chol yerga qarab. Ey, yosh bolamisiz? Nega yig'laysiz, katta odam? Bitta ho'kiz bo'lsa bir gap bo'lar, Xudo ajalga to'zim bermasin. Men qaynagamga aytayin, sizga bitta ho'kiz bersin. Bitta ho'kiz odamning xunimi? Ertasiga Ellikboshi Qobil boboni boshlab, qaynatasi Egamberdi paxtafurushning oldiga olib bordi. Paxtafurush cholning holiga ko'p achindi va yerini haydab olgani bitta emas, 2 ta ho'kiz berdi. Lekin kichkinagina sharti bor. Bu shart kuzda ma'lum bo'ladi. 1936-yil.